Xuddi Rasululloh meni quchoqlab turibdi-da, Said Abror, qo'y, hammasi o'tib ketadi. Kuyinma bu dunyoni tashvishlariga deyayotganday bo'ldi. Tasavvur qiling, agar payg'ambar alayhissalom bir soatga uyingizga mehmonga kiraman desa, nimalar qilgan bo'lar edingiz? Qanday ahvolga tushardingiz? Agar bir kun uyingda tunab qolaman desachi? Agar bir oy uyingda mehmon bo'laman desachi? Bir tasavvur qilib ko'ring-a, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tiriklar va bir oyga uyingizga mehmonga kelyapti. Bir oyga. Hozirgi holatingizda, hozirgiday diydiyo qilib, musibatlaringiz, muammolaringiz hech hayolingizga keladimi? Yo'q. Agar payg'ambar alayhissalom meni bir soatga, bir kunga emas, bir daqiqa payg'ambar alayhissalomni yonida turishlik imkoniyatim bo'lsa, men yuragim yorilib ketsa kerak quvonchdan deb o'ylayman. Bugungacha payg'ambar alayhissalom haqida o'qigan kitoblarimni hech biri meni yuragimni larzaga solmagan. Ko'zimda yosh bilan o'qimaganman. Ishoning, hozir bitta kitobni o'qib tugatdim. Ahmad Shuqayriyning Habibimiz oramizda bo'lsalar degan kitobi. Rostini aytaman, hozir ham videoga olish uchun ko'z yoshlarimni artdim. Hech bir kitob meni unchalik yig'latmagan. Hech bir kitob. Ishoning, umuman bu kitobgacha bo'lgan paytda men payg'ambarimiz haqidagi kitoblarni shunchaki o'qib o'tib ketgan ekanman. Lekin bu kitobda payg'ambar alayhissalom bilan men gaplashganday bo'ldim. Xuddi Rasululloh meni quchoqlab turibdi-da, Said Abror, qo'y, hammasi o'tib ketadi. Kuyinma bu dunyoni tashvishlariga deyayotganday bo'ldi. Tugaydi hammasi bolam, ummatim Said Abror, biz birgalikda jannatga kiramiz deganday bo'ldi. Va sizlarga ham ilindim shu kitobni. O'qib chiqing albatta. Inshaalloh jannatlarga birga kirish nasib etsin payg'ambar alayhissalom.